Mana yana bitta apparatimiz tayyor bo'ldi. Sizlarga bir-bir hamma joyini tanishtirib o'tamiz. Bu mishalka lentali traktor asosida ishlaydi. Mana umumiy ko'rinishi. Razmer blok razmer bo'lgan. Mana. Niglari. Mushtiga ona kattadan turbasi ham 400 lik turba qo'yilgan. Mana ishqlarni yo'lmadi. Mishalkasi. Lentasi mana ko'rib turganlaring. Bu apparatimiz Qozog'istonga tayyor bo'ldi. Hozir ana shu yerda turgan furaga yuklaymiz. Mana traktorlarda bu kardani ana u yerga traktor to'lab bemalol qishloq xo'jaligiga qo'shib ishlatsa bo'laveradi. Redektor 350. Jodusi bu. Bu yerda bemalol galopkani almashtirib standart razmerda chiqarsa ham bo'laveradi. Zapaska berilyapti hozir mushtik. Mana bu razmerlari 10lik 8da chiqadi aravachali. Bu yog'i rushnoy holatda reskasi. Relisi bu mana mana turadi. Ishlamayapti. Yo'q. Oyog'ini bir-bir ko'rsatib o'tamiz. Hozir kraska sepib tayyor qildik mana. Bu yerdan aravachada bemalol olib ketsa bo'laveradi. Mana nechta kerak. Bu yerga o'sha turpoqni tashab, nam turpoqni tashab bemalol ishlatsa bo'laveradi. Qurg'adimi? Qurigan, qurigan aka kraskasi, ortib o'ramiz. Xudo xolasa Qozog'istonga ketib turadi endi. Shuni bitta Sarag'ashdan kelib. Qayerdan keldingiz aka? Qozog'iston. Kim orqali topgansiz bizni? Internet, YouTube'dan. YouTube'dan izlasangiz bari bor, adresi, telefon bari. Qahramonni kanalidan olgansiz, a? Normal. O'sha Biznes TV kanaliga kirib obuna bo'lsalaring, mana bu akamiz mehmon kelib o'zini shaxsiy furasi bor ekan, furasi topib ketishyapti. Apparat ma'qulmi aka? Zo'r, zo'r. Tavsiya qilasizlarmi qolganlarga ham? Xudo xolasa. Bo'ldi, rahmat sizlarga ham. Assalomat, sog'-salomat yetib o'ylar aka. Xudo yo'llaring bersin, rahmat. Sog' bo'linglar. Qachon? Bo'l. Ayoq. Shunda ko'ta damlarni ham chiqarib tashlanglar. Qatir bo'lmaydimi? Boshqa ishni yuklamaysiz aka? Yo'q, yo'q. Ha, bo'lmasa bemalol ketaverar ekan. Zapaskasim kim olib keldi? Mana yuklab oldik. Xudo xolasa shu bilan endi Qozog'istonda tushadi. Va shakllarimiz olgan. Yaxshi kunlarga ishlatinglar aka. Tilxatmi aka? Bir vaqt. Nimalar
Yeni yazdığında bir kınayıp etti. Ama ümmet ilacı. Sonra bak. Yeni olma ama. Yeni olma da. Konuştun mu?